ar ramazon shahrul muvasad ramazon xayr ehson ulashiladigan ham oydur bu oyda karantin sabab uylardan chiqolmay yordamga muhtoj bo'lib qolgan oilalarga xayr ehson tarqatayotgan birodarim yoki sahiy do'stimizning xayr ehsonini yetkazib berish vazifasini bo'yniga olgan ko'ngilli do'stim ba'zan bu murakkab xizmatingiz jarayonida davomida ba'zi bir sizning qo'lingizdan ehson olayotgan odamlarning go'yoki sizning nazdingizda ehsonga loyiq emasligi ko'rinib qoladi ba'zan borgan xonadoningizda qo'sha qo'sha moshinalari turganligiga guvoh bo'lasiz ba'zan bundan asabingiz buzilib ba'zan ijtimoiy tarmoqqa chiqib nolib ham qo'yyapsiz avvalo alloh va taolodan sizga bu go'zal ishingizga savoblar ajrlar tilagan holda bir narsani aytib bermoqchiman bu qissani imom shamsuddin dahabiy rahimaulloh o'zlarining al kabair asarlarida keltirgan eri vafot qilgach ikkita qizi bilan qolgan ayol qiynalib qoldi hatto uyning egasi ijara haqqini talab qilib kela boshladi ijarani berishga haqqini berishga ularda hech vaqosi yo'q edi oxir oqibat uyning egasi ayolga va qizlarga rahm qilmadi va uyni bo'shatib qo'yishligini talab qildi ko'chada yomg'ir ko'chada sovuq ikkita yosh qizchasi bilan u ayol beva qolgan ayol qayerga borishini bilmaydi o'zlarining yolg'iz ekanligini yomon odamlar bilishib biron bir yomonlik qilmasin dedilarda de, boshqa shaharga bosh olib ketdilar shaharga borishlari bilanoq uzoqdan masjid minorasi ko'rindi masjidga borishdi qizlarni masjidga kirgizib yubordi u ayol yegulik u bu narsa so'ranglar qidiringlar men ham izlayman deb va o'zi o'sha shaharning katta shayxining huzuriga bordi Ahvoldan bayon qildi eri vafot qilganligini qiynalib qolganligini uy egasi ularni quvib solganligini va boshpanasiz bu shaharga kelganlarini bu kecha yotadigan joy va yegulik taom ehtiyojimiz bor deb yordam so'radi u ayol shunda shayx aytdiki gapingni to'g'riligiga daliling bormi isboting bormi men senga qayerdan ishonay haqiqatda muhtoj ekanligingga dedi ayol esa yelkasini qisib axir mening bu shaharda hech kimim bo'lmasa meni birov tanimasa hujjat isbotim qayerdan bo'lsin deb ko'ngli ezilib chiqib ketdi va yo'lida keksa nasroniy bir otaxonga duch keldi va o'zining holini erining vafot qilganligini uydan chiqarib quvilganligini shayx undan dalil so'raganligini u keksa nasroniy odamga bayon qildi u nasroniy ayolni qizlari bilan uyiga taklif qildi uyda ayollari bordi, bolalari bor edi xuddi o'zining oilasini a'zosidek ularni qabul qildi yaxshi kiyimlar kiydirdi qorinlarini to'ydirdi va o'sha kuni kech bo'ldi shayx janoblari tush ko'ryaptilar tushlarida qiyomat qoyim bo'lib rasuli akram sallallohu alayhi va sallam turibdilar va rasuli akram sallallohu alayhi va sallamning yonlarida duru gavharlardan yoqut toshlaridan qilingan katta bir qasr turibdi shayx ya rasululloh bu qasr kimniki deb so'radi payg'ambarimiz esa va sallam bu qasr chin mo'min musulmon odamniki deb javob berdilar shunda shayx yo rasululloh men o'sha chin mo'min musulmon odam men bo'laman dedi payg'ambar alayhissalom esa chin mo'min musulmon ekanligingga hujjat isboting bormi dedilar sening huzuringga bir ayol ikkita qizi bilan kelgan edi yordam so'rab sen esa undan hujjat isbot talab qilding endi esa bu qasr senga nasib qilmaydi chunki yaxshilik sening huzuringdan ketdi dedilar uyqusidan qo'rqib uyg'ongan shayx ertasiga u ayolni qidirib boshqa shaharga keldi va surishtirib bir nasroniy odamning uyida mehmonligini xabarini topdi va keldi da nasroniy bo'lgan odamga qarab mana bu 1000 dinar pulni oldi ey birodar menga senga kecha kelgan mehmonlaringni ikki qizi bilan onasini bersang shunda nasroniy aytdiki hargiz olmasman. chunki u ayol kelgandan beri men uning sababidan juda ko'p barakaning guvohi bo'ldim bir kun bo'lsa ham kelganiga va sen istayotgan narsaga dedilar u haligi nasroniy bo'lgan keksa kishi men haqliroqman sen ko'rgan tushni men ham ko'rdim bu ayolning barakasidan men va butun oilam musulmon bo'ldik rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushimga kirdilar va o'sha qasrni ko'rsatdilar ikki qizi bilan kelgan u beva ayolni sen qabul qildingmi deb so'radilar men ha yo rasululloh men qabul qildim dedim shunda rasuli akram sollallohu alayhi vasallam unday bo'lsa bu qasr senga va oilangadir va senga bu muborak bo'lsin dedilar dedi shayx esa juda katta foydani ulkan muvaffaqiyatni qo'limdan chiqardim deb boshini ushlagan holda qaytar ekan o'z öz o'ziga derdi nega qaytardima nega hujjat guvoh so'radima yordam bersam bo'lmasmidim yordam bersam bo'lmasmidi aslida u ayol yolg'on aytayotgan taqdirda ham men qilgan yaxshiligimga savob olardimku deb o'zini koyib yo'lda davom etardi bu qissani imom zahabiy o'zlarining kaboyillarida keltirganlar lekin bu qissadan biz oladigan eng asosiy xulosa shuki birodarlar bu qissada biz shayxni yomonlab u nasroniyni maqtamoqchi bo'lmadik u nasroniy ham musulmon bo'ldi biz bu qissadan oladigan narsamiz aytmoqchi bo'lgan gapimiz shuki yaxshilik ulashar ekanmiz ehson tarqatar ekanmiz hujjat guvoh izlamang sizning vazifangiz ehson tarqatish ulashish yaxshilik berish alloh subhana va taolo bizga qancha yaxshilik beryapti bizga qancha ehson qilyapti bizdan hujjat talab qilyaptimi aslo va aslo bugun nafaqat kambag'al miskinlar sizning yordamingizga muhtoj bugun o'rta hol odamlar ham ishga chiqolmaganligi sababidan tirikchilikka chiqolmay qolganliklari sababidan sizning ehsoningizga sizning moliyaviy ko'magingizga saxovatingizga muhtoj shuning uchun saxovatni ko'makni chin dildan qiling aziz birodarim alloh subhanahu va taolo uni qabul aylasin saxovat va ko'mak bizning xalqimizning azaliy qadriyatidir dinimizning qadriyatidir agar olsa, kerim, bu narsa mamlakatimizda ommaviy tus olsa inshaalloh karim bu sinovli kunlardan albatta yengillik bilan o'tib ketamiz alloh taolo har bir qiyinchilikdan keyin albatta yengillikni va'da qildi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh